Bahor faslida ko'pchilikda aksirish, yo'tal, ko'z qichishishi kabi allergik holatlar uchraydi. Mutaxassislarning aytishicha, bunga sabab faqat tashqaridagi ekologik ta'sirlar emas, balki uy ichida to'planadigan changlar ham bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda esa xona havosini tozalashga yordam beradigan zamonaviy texnologiyalarga talab ortadi. Shulardan biri RoboClean. Uning qulayliklari haqida hozirgi lavhamizda so'z boradi. RoboClean texnikasi oddiy changyutgichlardan farqli ravishda bir nechta funksiyalarni o'z ichiga oladi. Qurilma suv yordamida havodagi chang va boshqa zararli zarrachalarni tortib oladi. Bundan tashqari, havoni ionlashtiradi va xonaga yoqimli hid tarqatadi. Shu bilan birgalikda gilamlar, yumshoq mebellar, matras va yostiqlarni chuqur tozalash imkoniyatiga ham ega. RoboClean texnikasi 2006 yildan beri O'zbekistonda sotish bilan shug'ullanib kelamiz. Bu yerda eng asosiy qismi RoboCleanda separator qismi. Bu birinchi qiladigan asosiy qismi.